Assalomu alaykum azizlar, hammaga xayrli kun tilab qolamiz va bugungi blogimizni boshlaymiz. Va bugungi blogimiz sizlarga juda ham qiziqarli bo'ladi deb umiddamiz. Demak, bizni kuzatishda davom eting. Endi anaqa kuchi bilan kelmadi-da hech nima. Bilaman, shunaqa millab uni. Ketdi-da endi. Qancha? Malika. O'zi ham do'a qarab qoldi. Shunaqa qilmoqda. Bechora. Biz Giotti vaflilar magaziniga keldik. Mana joy, mana shunaqa tashqari ob-havoda, toza havoda o'tirish mumkin ekan. Hozir biz nimadir zakaz qilamiz. Mana bu klubnika 40 ming so'm, 280 gram. Mana shunaqa har xil assortimentdan olib tanlab yesilib bo'ladi. Bu marojnalar narxlari, bu vaflilar, mana vaflisi fruktami 35 ming so'm. Bunisi mana azizlar, biz Yunusoboddagi Giotti anaqa shirinliklar va vaflilar magazinidamiz. Kafesiga keldik, hozir biz zakazimizni berdik. Endi hozir tez orada tayyor bo'ladi. Ushbu nima Yunusobod hokimiyatining yonida joylashgan orientir. Minor metrosi bor yonida. Hozir hech qaysi bir kafelar ichki tomonda ishlamayapti, ichkari tomonda ishlamayapti, faqatgina tashqi tomonda ishlayapti. Va ushbu tashqi terrasalari ham yaxshi, toza havo, unaqangi issiq emas. Mana shunaqangi vaqtlarda kelsanglar, oilalaring bag'rida maza qilib, shirin-shirin vaqtlarni, marojnalarni yeyishingiz mumkin. Bizdan hozir zakazimiz kelgandan keyin hozir Malikadan hamnaqangi stoyk oldik. Bu stoykamiz haliroq ochib ko'rsataman. Judayam zo'r yoqdi manga. Telefonni qo'yib, pastavka qilsanglar ham bo'ladi. Keyin selfi kamera qilsanglar ham bo'ladi. Filtri ham bor ekan. Suvda ham ishlar ekan. Eng qizig'i вообще arzonga oldim. 225 ming, 250 ming sotilar ekan, men 170 mingga oldim. Shunday ekan, hozir tez orada bizani vakillarimiz, zakazlarimiz keladi, sizga ko'rsataman. Bu tashqari tomondan ko'rinadi. Azizlar, mana bizlar Giotti'da kechki salqinda o'sha vaflilarimizni yeb oldik. Telefonimda ma'lum muddatga zaryadga qo'yganim uchun sizlarga shu olgan vaflilarimizni to'laligicha ko'rsata olmadim. Shuning uchun hozir biz yangi olgan bu pastavka selfilarimiz bilan birga video qilamiz. Ya'ni men bu pultli, pultni bossak, pauza bo'ladi yoki bo'lmasa start bosiladi. Hali men uyga borgandan keyin sizlarga buni to'laligicha ko'rsataman. Juda ham zo'r ekan, bu blogerlar uchun ham juda ham qulay anaqa. Biz endi sizlarga anaqamiz vaflilarimiz bu ichiga marojnasi bor edi buni keyin jem bor edi bu yerda vaflilarimizni ustilarida judayam shirin mazali kelsanglar maza qilib yesanglar. Mana azizlar, biz uyga ham keldik. Endi men bugun Malikadan olgan stoyka variant. Stoykamni sizlarga ko'rsataman. Bu stoyka ham selfi ham bo'ladi. Selfi ham bo'lar ekan. Mana bu pulti ekan. Demak, mana
bo'ladi. Ha, ko'p anaqa. Ancha ekan. Keyin tep pastga qo'yib, stoyka variantni to'g'rilasa ham bo'lar ekan. Mana buni. Anaqasi. Ancha tepaga chiqaradi. Boshlashtiradi. Ancha uzun chiqaradi, prosta man qilolmayman. Mana uzunligi manimcha 1 2 3 4 5 6 1.40 vaqti 1.5 ekan uzunligi 1.5 metr. Keyin pastdan bemalol menda stoyka bo'lib turadi. Keyin stoyka bo'lib turadi. Keyin buni biz qisqartib bemalol faqat kamerani ko'tarmaydi, telefonni ko'taradi. Keyin mana bu joydan aylantirib mana telefonimizni bo'lchani qotiramiz. Mana bunday bir degan joy bor. Shuni qotirsak keyin mana qotirib bo'ldik mana. Endi telefonimizni olib, selfi kamera ham qilsa bo'lar ekan. Mana tomon. Tak. Bo'shatib olamiz. Qotiramiz buni. Ana endi qotirib bo'ldik. Endi biz mana bu tomondan mudoq bo'shashtirib olib, selfi kamera qilsak bo'ladi. Mana. Shuna qilib, mudoq rasm tushsak bo'ladi. Bo'ldi. Juda ham sifatli. Firmasiyam yuan mani shunaqa. Bemalol zaryadka qo'yasiz, naushnikda gaplashasiz. Demak, ajoyib bo'lyapti. Hamda turib olib. Ko'rib.